Құрметті магистрлер, бүгінгі мазмұнымыз махсус пәндердің оқытыш методикасы деп концептуал жондашу деп номерлады. Концептуал жондашу асосан қандай мәселелерді өз ішіге алады. Мен қазір экранда көріп тұрсыз тағдымды. Концептуал демей мәселелер асосан оша талабаның фаалдығы, оқушы талаба өрленуші болған ижодкорлығы, яратушылығы. Оша муайян мавзуны демей башка фаннар билан интеграциясы ва фанны реал хаят билан боғлап органыш. Мана шу демей масалалар одетті адабиот фаннарын оқытышты концептуал масала сифатыда алынышы зарур болады. Бүгінгі күнде жаһан әдәби тәлімде көплеп концептуал йондашуға асосланған назарлар бар. Ular juda ko'p. Men hammasini sizga taqdim qilmayapman. Lekin bugungi kunda o'sha ta'lim rivojlangan mamlakatlarda eng ko'p qo'llanilgan ayrim nazariyalar bilan men tanishtirib o'taman. Demak, birinchi mana o'sha konstruktivizm va ijtimoiy konstruktivizm. Ikkinchisi kitobxon javob, reseptiv estetika. Uchinchisi talaba faol yondashuv. To'rtinchi bo'lim taksonomiyasi va beshinchi oxirgimiz pragmatik ta'lim, ya'ni har qanday fanni o'qitishda uning pragmatik xususiyati bilan bog'lab o'rganish. Demak, bilan bog'liq bo'lgan yondashuvlar. Bu nazariya deb ham ataladi, mana shu konstruktivizm nazariyasi. Bu asosan inglizcha construct, ya'ni qurish, yaratish degan ma'noni beradi. Buni asosdagi ta'lim asosan talabadan o'quvchidan yaratuvchilik qobiliyatini shakllantirish, ijodkorlik qobiliyatini shakllantirish, mustaqil fikrlash qobiliyatini shakllantirish masalasi yotadi. Kitobxon javobi reseptiv estetika bu ham juda bir jiddiy nazariya hisoblanadi. Bu nazariya asosan ham nazariya ham yondashuv sifatida buni qabul qilish mumkin, chunki keyingi paytlarda mana shu adabiyotshunoslikdagi reseptiv estetika kitobxon javobi, yana ko'p manbalarda bu tranzaksiya nazariyasi deb ham ataladi. Asosan kontekst, tekst va kitobxon o'quvchi munosabatlariga asoslanadi. Bu ham ma'lum ma'noda dars jarayonlarida o'quvchi faolligini ta'minlashga xizmat qiladi va shu bilan birga ta'limni individuallashtirish, personallashtirish kabi masalalarni o'zini o'sha oldiga maqsad qilib oladi. Keyingisi Bloom taksonomiyasi. Bloom taksonomiyasi 50-yillarda mavjud bo'lgan, bu ko'p manbalarda texnologiya deb aytiladi, mana bizni ko'p uchratgan manbalarimizda, ya'ni ko'p ba'zilarda bu Bloom taksonomiyasi nazariya sifatida ham qabul qilinadi. Bu 50-yillarda qabul qilingan bo'lsa ham, bugungacha aytish kerak, nafaqat oliy ta'limda, balki o'sha umumiy ta'lim tizimida ham eng samarali mashhur yondashuv, mashhur nazariya sifatida qabul qilinadi. Chunki Bloom taksonomiyasining eng muhim jihati bu yerda bilimlarni yuqori pastdan yuqoriga qarab rivojlanishini ta'minlaydi, bosqichma-bosqich. Shuning uchun ham mana shu yondashuv keyingi paytlarda umuman mana shu bugungi kunda ham juda mashhur. Va oxirgisi o'sha aytganimizdek pragmatik ta'lim, ya'ni har qanday fanni uning pragmatik xususiyatiga ko'ra o'rganish. O'quvchilarni xususan adabiyot fanlarini o'rganishda ularni real hayoti bilan bog'lab o'rgatish masalasi ana shu, demak, adabiy ta'limdagi pragmatik ta'limning asosiy qismi. Endi yana bir usul bu o'qitishdagi umuman interfaol usul. Interfaol usul bizda asosan pre-teaching degan bir narsa bor, ya'ni o'sha o'qitishdan oldingi yondashuvlar. Bizda bunday pre-teaching activity umuman rivojlanmagan, ya'ni o'sha fanga tayyorgarlik ko'rish yoki bo'lmasa badiiy asarni o'qish jarayonlarida talabani, o'quvchini fanga olib kirish yoki bo'lmasa badiiy asarga olib kirish masalasi umuman deyarli bizda mavjud emas. Lekin mana shu interfaol usullardan biri hisoblangan pre-reading activity, ya'ni badiiy asarni o'qishdan oldingi topshiriqlar mana shu talabani yoki bo'lmasa o'rganuvchini muayyan badiiy asarga qiziqtirishda, muayyan badiiy asarni o'qitishga rag'bat berishda muhim ahamiyat kasb etadi. Bu pre-reading activity, ya'ni o'qishdan oldingi topshiriqlar ko'p holatlarda badiiy asarni struktural tahlil orqali
tahlil qilish orqali amalga oshiriladi. Mana masalan deylik, o'sha cho'lponni kechagi kuni roman olamizmi, yoki bo'lmasa deylik, jahon adabiyotidan Helladusni olamizmi, yoki so'nggi yaproqni olamizmi jahon adabiyotidan va hokazo. Bularni olayotgan paytimizda asarni o'sha nomlanishi nimaga xizmat qilyapti? Yoki asarni kompozitsion qurilishdagi o'ziga xosliklar, epigraflarning badiiy asar sujetidagi o'rni, kirish so'z, so'ng so'z kabi masalalar orqali o'quvchilarni badiiy asarga qiziqtirish amalga oshiriladi. Bu albatta bolada turli xil fikrlarni paydo bo'lishiga, kutilmagan bir qiziqarli xulosalarni kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Chunki siz bergan savolingiz orqali mana nima uchun roman kecha va kunduz deb nomlangan, yoki bo'lmasa nima uchun Helladus deb nomlangan badiiy asar degan savollarga 40 ta bola 40 xil javob berishi tayin. Chunki bu har bitta badiiy asar odatda o'quvchining dunyoqarashi, tafakkuri, emotsional hissiy holatidan kelib chiqib, bola yoki bo'lmasa hayotdagi o'sha o'zini tajribasidan kelib chiqib javoblarni beradi. Demak, mana shu interfaol usullar ham ma'lum ma'noda biz o'zimizning milliy metodikaga ham tatbiq qilinib, badiiy asarga o'quvchini talabani muayyan bir bosqichlarda qiziqtirish talab etiladi. Yaqinda aytgan mana bu o'sha reseptiv estetika mana sizga yana ko'rsatyapman. Taqdimotda boyatgandek kontekst, matn va o'quvchi munosabatlariga asoslanadi. Keyingisi bilim taksonomiyasi haqida gapirdim. Bilim taksonomiyasida men aytishim mumkin, hatto talabalarimiz o'sha oliy ta'limda ham faqatgina o'sha bilish, tushunish va qo'llashgacha boradi. Endi bir guruhda 20 ta talaba bo'lsa, 20 ta talaba tahlilda tabiiy 20 tadan 6 ta 7 tasi deylik bir badiiy asarni yozilgan qismlari asosida yozilmaganlarini kashf qilishi, o'zini bir ijodiy yondashuv orqali qandaydir bir ajoyib xulosalar bildirishi mumkin, lekin faqat bu 6 ta talabani fikr bildirishi bizda bu yaxshi holat, ya'ni umuman 20 talabaga nisbatan yaxshi natija deb qabul qila olmaymiz. Demak, mana shu Bloom taksonomiyasi sekin-sekin, ya'ni quyida yuqoriga qarab siljish nuqtai nazaridan, ya'ni ochiq yuqoriga qarab borish nuqtai nazaridan biz mana shu Bloom taksonomiyasida ham har bitta bosqichga beriladigan savol va topshiriqlar orqali o'quvchilarni badiiy asarni tushunishda, idrok qilishdagi yuqorilash bosqichlarini yana ham bir nima deb rivojlantirishimiz kerak. Ularni badiiy asarni faqatgina qayta bayon qilib berish, badiiy asarni tahlil qilish, qayta bayon qilib berish degan bir qarashlarni, tushunchalarni dan ularni qutqarishimiz kerak. Mana shunday qarashlardan ularni imkon qadar uzoqroq tutishimiz kerak bo'ladi. Tanqidiy fikrni rivojlantirish yondashuvi ham aynan mana shu biz bo'yi aytgan ijodkorlik, faollik masalalariga asoslanadi. Demak, umuman xulosa qilishimiz mumkinki, bugungi adabiy ta'limga konseptual yondashuv masalasi biz bugun o'qituvchilardan talab qilayotgan narsa, ya'ni ta'limga individual, ta'limni individuallashtirish, ta'limni personallashtirish masalasiga xizmat qiladi. Demak, mana shu biz yuqorida qayd etgan konseptual masalalar, konseptual masala asosidagi nazariyalarni bizga o'zimizga moslarini, milliy tutumimiz, milliy dunyoqarashimizga moslarini olib, milliy metodika bilan uyg'unlantirib, o'zimizni o'sha metodikamizni o'qitish, o'sha maxsus fanlarni, adabiyot fanlarini o'qitishni yuqori taraqqiyot bosqichiga olib chiqishimiz sizning, bizning vazifamizdir.